Hech kuni 224 da sizga oshnangiz yozishi, bu uni qizi uxlab qolgan bo'ladi, hayotga qaytdi degani. Qizlar sizlardan iltimos, mana shunaqa aziyat chekkan oshnalar nomidan, men hammasini nomidan sizlardan so'rayman. Jaloliddin Ahmadaliyevni eshitadigan bolalarni tashab ketmanglar to'g'risi. Akani bitta qo'shig'ini istamaganman shu paytga Chichkani. Hamma qo'shig'ini yoddan bilaman, bilasizlarmi? Men bilmayman qanday yodlanib qolganini. Bu jinni kechqurun klarist qilib qo'yib turib, ertalab tanometr oladi. Yo, bu men emas edim deydi. Mos odam singari. Kech payt yig'lab, haligiga darajada so'kish kerak. Bilasizlarmi? Dadalarni so'kish urug'ini borman. Onangni deb so'ksa, u uncha apasni emas. Uningni deydi-yu. Uningni bu boshqacha chiqadi. Xuddi shunday so'kish kerak-da buni. Bu голосовой yozishni ham bilmaydi unaqa paytda. Голосовой yozishni ham. Примерно qana yozadi bilasizlarmi? Mana men video tashlayman-da, голосовойda chunki mana qilib ketadi. Ha, oshna xullas mashnaka bo'lib boshlandi, keyin undan bo'lib ketadi голосовойni ham, bilasizlarmi? Yoki-da bunday qiladi. Ha, oshna xullas kecha bordik. Ha, chegin, ashada bo'lib yurdi.